andijon tumani hokimining og'zaki buyrug'i bilan fermerlar o'zlari olmagan salyarkaning yuk xatiga imzo chekib berishga majburlanmoqda bu haqda ozodlikka arz qilgan fermerlarning aytishlaricha tuman hokimi obodonlashtirish ishlariga sarflangan o'n tonna salyarka xarajatini qoplash uchun uni fermerlarga bo'lib tashlagan hokim o'rinbosari bu shikoyatlarga oid ozodlik savoliga javob berishdan o'zini olib qochdi tafsilotlar bilan men sadriddin ashur andijon tumanidagi ismi sir qolishni so'ragan fermerlardan birining aytishicha tuman hokimi ulug'bek isomiddinov olmagan yonilg'isi uchun haq to'lashga rozi bo'lmagan fermerlarga salyarka berishni to'xtatib qo'ygan hokim obodonlashtirish ishlariga o'n tonna salarkani neft bazadan olib ishlatib yuborgan ekan endi o'sha salarkani har bir fermerga oltmish yetmish litrdan qilib sochib tashladi bir litr Ta salyarka narxi to'rt ming olti yuz so'm bo'lsa yetmish litri uch yuz yigirma uch ming so'm bo'ladi toki biz neft baza vakili olib kelgan yuk xatiga imzo qo'ymasak bizga boshqa salyarka berilmas ekan degan fermer ozodlikka fermerlar nomiga yozilgan yuk xatlarining nusxasini yubordi suhbatdosh fermerlarga imzo qo'yish uchun berilgan yuk xatidan uning fermerga tegishli emasligini anglash mumkinligini iddo qildi bu yuk xatlariga e'tibor bering birovga ellik ikki litr yozilgan birovga oltmish ikki litr yozilgan fermer hech qachon bunday hajmda salyarka olmaydi fermer olsa ellik yuz bir yuz ellik ya'ni yaxlit qilib oladi hokim har bir fermerning paxta maydoniga qarab sochib yuborgan ya'ni har bir gektar paxtaga ikki uch litrdan qilib deydi fermer ismi sir qolishini so'ragan boshqa bir andijonlik fermerning aytishicha salyarka berilmayotgani sabab dala ishlari to'xtab qolgan bizga yigirma oltinchi apreldan buyon salyarka berilmayapti chigitlar unib chiqqan kultivatsiya qilish kerak traktor qiladigan boshqa ishlar bor lekin to shu yuk xatiga imzo qo'ymasak neftibaza bizga salyarka bermayapti o'sha yerda ishlaydiganlarning aytishicha hokim o'sha o'n tonna salyarkani fermerlardan undirib olish haqida og'zaki buyruq bergan deydi fermer andijon neft bazasining zuhriddin ismli mulozimi ozodlik bilan suhbatda fermerlarning biddaolarini inkor qildi bundan xabarim yo'q endi eshityapman mayli tekshiramiz va javobini aytamiz dedi neft bazasi mulozimi andijon tumani hokimi ulug'bek isomeddiyevning mobil telefoni o'chirilgani bois u bilan bog'lanishning imkoni bo'lmadi Israylif, klaman, andijan vled, andijan tuman hokimining qishloq xo'jaligi ishlari bo'yicha o'rinbosari mahmud isroilov ozodlik muxbirining fermerlar iddaolari haqidagi savolini eshitib bo'lgandan so'ng selektor boshlanyapti men majlisga kiryapman keyin o'zim qo'ng'iroq qilaman deb aloqani uzib qo'ydi andijon viloyati andijon tuman hokimi ulug'bek isomiddinov fermerlar bilan joriy yilning yigirma beshinchi yanvarda o'tkazilgan yig'ilishda chigit ekishda qo'llaniladigan plyonkaga pul o'tkazmagani uchun fermerlarni gadoy hayvon iflos maraz deb haqorat qilgan edi fevral oyida esa ayni hokim barcha fermerlardan yerlarini davlat zaxirasiga topshirish haqida majburiy tarzda ariza yozdirib olgan va bu fermerlarning keskin noroziligiga sabab bo'lgan edi